Mashinga o'xshagan kofta topgan. Do'konda turibdi shimim bilan. Sotib ko'rdinglar kiyimini. 100 so'm. Necha pulga oldik parangiz? Sen bilan oldingmi, hoji bilan oldingmi koftani? 130, 140 mingga oldik esa koftani. Mana hijoblarimiz, mana har xil ranglaridan bor. Mana bu qora hijob. Mana mana ranglari ham bor, havo rang. Mana yashil rangi ham bor. Bunaqa ko'ylaklar, uzun, gotoviy ko'ylaklar. Mana tepa qatorda yosh qizlarga ko'ylak shimlar bor mana. Har xil ranglarda. Juda ham chiroyli. Mana ma'da poyabzallarimiz bor. Mana cheshkalar, mana shular ham mana 75 mingdan. Mana. O'ta ham chiroyli ishlar. Xohlasanglar mana oq ranglardan bor. Mana krossovkalarimiz bor. 85 mingdan. Mana bu kelinchaklarga ham, qizlarga ham ketaveradi mana. Tapchkalarimiz bor 75 mingdan. Mana basonushkalar har xil. Mana. Mana basonushkalar ham bor. Qizlarga. Mana mana koftalar bor. Yubkalar bilan kiyadigan koftalar. Har xil rangda mana. O'zi siz har kuni man kelayotganingizda biz bilan turib turavering. 85 mingdan. To'g'rimi? Munisa har kuni kelarkan erini oldiga biz bilan turavering deyapti. Mana, Eringizga mana ham ular qarab turasiz, bizga ham 75 mingdan mana. Nimaga? Mana ko'ylak shimlarimiz bor. Juda ham chiroyli mana. Qaysi? Mana gotoviy ko'ylaklar. Mana. Bu